Aytadigan nasihatlarimni eshitib, rioya qilsang, qabul qilsang gunohlardan oson tiyilasan dedi. Ayting dedi. 5 ta xislatni eslatdi Ibrohim adham. Birinchisi, Alloh taologa isyon qilmoqchi bo'lsang, Alloh bergan rizqni yema dedi. Haligi kishi, "Undan nimani yeyman?" dedi. "Hamma narsa Allohning bergan rizqi-ku" dedi. Ibrohim adham aytdi, "Unda bo'lsa dedi, qanday qilib gunoh qilasan? Allohning bergan rizqini yeb turib, yana Allohga isyon qilgani uyalmaysanmi?" dedi. Ikkinchisi, Alloh taologa isyon qilmoqchi bo'lsang, Allohni yaratib qo'ygan yerida turma dedi. Hali odam aytdi, bu birinchisidan ham qiyin u. Mag'rib ham, mashriq ham Allohniki bo'lsa, Allohni yeridan boshqa qayerga borib turaman dedi. Ibrohim aytdi, inson, uni bergan rizqini yesang, uni yaratib qo'ygan yerida turgan bo'lsang, qanday qilib gunoh qilishga